Maserati MC20, 10 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan, 100 kilo ko'taradi. Samarqand shahriga chiqib ketyapti. Заказ beraverasizlar. Oldi ko'rinishlari, qizil ranglari bu. Hop, ballonlar yurganda ovozi chiqmaydi. Orqada ikkita katta motor joylashgan, orqa ballonlar tortadi. Боковой lari bunaqa qilinadi. Eshik ochilishlariga baho berasizlar. Mana, amortisatorli eshik bo'ladi. Mana, eshik ochilishlari мощный ishlangan. Telegramga заказ beraverasizlar. Mana, orqa ko'rinishlari. Orqa главный свет lari yonadi. Orqada bagajchalari ham bor, bagajchalar ham ochiladi. Bolajonlarimiz narsa ham solib qo'yishsa bo'ladi. Mana, bu yoq yon ko'rinishlari, rullari спортивный ishlangan, коробка передатчик lari bo'ladi, oldi orqa yurishlari, multimedia sistemalari, флешка ham qo'yishsa bo'ladi. Gaz tormozlari bo'ladi, gaz tormozlari bo'ladi. Сиденья lari, ikkita сиденья lari oldi orqa yuradi, ремень lari bor, pultlarda ham boshqarsa bo'ladi. Mana, amortisator qilib ishlangan, mana pastdan yopiladi eshiklari. Telegramga заказ beraverasizlar. 10 yoshgacha bola minsa bo'ladi. Ikkita 8 yoshli bola ham sig'adi, 7-8 yoshli bola. Telegramga заказ beraverasizlar.